Assalomu alaykum aka. Ya, va alaykum assalom. Qaysi shamol uchirdi? Odam yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. O'z yaxshimisiz? Ha, rahmat. Aka, bir maslahatli ish bilan keldim oldingizga. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Mashina olmoqchi edim. Otamlarga yaqinda yubileylar, bilasiz. Ha, xabarim. O'shanga ozgina yetmayapti. Hammasini yig'ib qo'yganman. Ozgina yetmayapti. O'shanga berib tursangiz zo'r bo'lardi. Mahalla kuyi oldi ham aka-uka otasiga mashina hadya qilibdi degan gap so'zlar bo'larmidi. Ozgina bo'lsa ham otam ham xursand bo'lardilar. O'rtoqlarni oldi maqtanib yurardilar. Nima deysiz aka shu narsaga? Zo'r o'ylabsan. Men shunda keling mana ozgina maslahatlashib chiqay. O'z ishga shoshotdim. Hozir poylab turgan ukajonim. Ha. Onasi? O? Men qara tokchadagi pulni olib chiq. Hozir. Mana adajonisi. Tinchlikmi? Sheka tark etmasizdan pul so'rab qopsiz? Ha, u ham ketdi. Yaqinda bilasan, odamni yubileylari. Shunga mashina olmoqchi ekan. Ozgina pul yetmay turgan ekan, qarz so'rab kelibdi. Oka-uka ikkalasi otasiga mashina olib beribdi degan gap sizga qolamiz, xudo xolisa. Qanaqa obro'? Sal o'ylasangiz bo'lardi. Yaqinda qizingiz bo'yi yetib qolgan, uzatilay deyapti. Abiyoda o'g'lingiz bo'lsa, o'qishiga taksida borib kelyapti. Undan ko'ra shu mashinani shu o'g'lingizga olib bersangiz bo'lardi. Chiqib tushuntiring o'sha kizga. Ha, bo'pti. Otasiga mashina olib berarmish. Akam bersalar, hozir xudo xolisa borib otamni xursand qilamiz. Ukajonim, seni ham kuttirib qo'ydim. Nima bo'ldi aka? Shu keling bilan bir maslahatlashmay xo'p deb qo'yaman, uka, men borizlar. Sen o'zing bir ozgina eplab turgin. Endi mana jiyalari ham qotib o'lib qoldi. O'qishlari bor ekan, boshqa bor ekan. Keling bilan maslahatlashmay yaxshi deb qo'yaman-da. Xafa bo'lmaysan, men ishga shoshturdim. Ko'rishamiz. Adamga salom aytgin, maylimi? Xo'p aka. Bersangiz yaxshi bo'lardi aka. Sizga ishonib keldim. Keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday o'tirsiz, xush kelibsiz. Rahmat aka. Qanaqa mashina qidiryapsiz? Dadamga mashina olmoqchi edim. Bizda zo'r-zo'r modellarimiz bor. Aka, sarf pulim kamroq edi. Bo'ldi, bo'lmasa sizga nasiy savdoga mashina kerak, shunaqami? Ha. Bizda zo'r elektromobil modellarimiz bor. Ha. KX 3 Pro degan modelimiz bor. Boshlang'ich to'lov 10 ming dollar to'laysiz, qolganini 18 oyga bo'lib, hech qanaqa foizlarsiz, hech qanaqa penallarsiz bo'lib to'lash imkoni bor ana shu modelga. Bu mashinani? Как раз sovg'a bo'lib, baland, tagi baland. Dadam mazza qilsinlar deymiz-da, aka. Ha, mazza qilalar. Bizda shunaqa qulayliklar bor. Tan narxidan dadamga yoki ukamga yoki oyimga deb sovg'a qilaman deb kelgan mijozlarimizga biz tan narxidan 200 dollar, 300 dollar skidka qilib beramiz. Aka, tan narxidan, o'sha oxirgi narxidan ham shunaqa skidka qilib beramiz. Mashina bering. Bo'ldi. Olaman shuni. Qatta rasmiylashtiramiz. Bo'ldi, sovg'a bo'lib qilib sizga taxlab, как раз bantiklarni to'ldirib dadamga deb yozdirib beramiz. Dadamga deb yozdirib beraman. Dadamga deb yozdirib beraman, xudo xolisa. Rahmat aka. Ota, sizga bir maslahatlashib kelishib sizga mashina oladim. Duo qilsangiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Rahmat bolalarim. Aka-uka shunchalik aqlliligini bilardim. Pul tashlashib oldilaringmi? Ha, pul tashlashib oldi ota. Bir duo qiling haqqimizga. Baraka toplaring umrlaringdan, rizqlaringdan. Allohim sen menga berganlaringni minglab bersin senlarga. Amin. Allohu akbar. Bir pasta kuni keladi, tavba qilinglar so'sa. Akammi? Mana shartnoma bo'yicha mana shu pullarni olib qo'ying. Mashina olganmi aka? Aka? E? Nima qilsa? Siz nima qilsa bo'ldi aka? Mashina oldingizmi? Otamga olgan mashinani qarzini to'lagani keldim. Yarmini men to'layapman. Aka. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Menga qaranglar o'rtoqlar. Nima qilsa ham mana jigar-jigarda. Mana shu video agar sizlarga ma'qul kelib yoqqan bo'lsa, like bosib tarqatib qo'yishingizdan chiqmasin. Rahmat.